Qarshilik sanobar Yo'ldoshevaning keyingi 10 yillik hayoti faqatgina yugur-yugurlar bilan o'tmoqda deyish mumkin. Mana bu behisob qog'ozlar qatida bitilgan yozuvlarda ayolning sarzongarchiliklari, istiroblari bitilganki, afsuski bu istiroblar ko'pchilik mutasaddiga ma'lum. Biroq yechim topishga kelganda hamma yelka qisadi, jo'yali javobdan qochadi. 2011-yil 11-dekabrdan kelib qo'qqisdan qog'orib paytda kelib uyimizni buzib tashladi. Buzilgan uyimga hech narsa bergan yo'q. Pul ham bermadi, kompensatsiya ham bergan yo'q. Qarshi shahrini obod qilish va eski bino inshootlarini buzib qurish ortidan berilgan va'dalarga ishongan ayol 2011-yilda yashab turgan 12 sotixli 10 xonali xonadonining buzilishiga rozi bo'lganida, keyinchalik qolgan umrini sarsongarchilikda o'tishini tasavvur ham qilmagandi. O'sha paytda jarayonga mas'ul bo'lgan idora rahbarlarining quruq va'dalariga ishonganidan bugun qattiq afsusda. Undan ortiq jon bilan eshikma-eshik sarson. Buzilgan uyimni buzdi. 4ta 2 xonali uy beraman, 4tovlaringizga, bitta uchastka mening nomimga. Podarka dedi. Keyin shunga dedi, 30 avgust kuni 2012-yilga dedi, kirasizlar dedi. Nasib bo'lsa dedi, kirasizlar dedi. Shu yerda o'zidan dedi. Hujjatlarga ko'ra o'sha paytda Talimarjon issiqlik energetikasi stansiyasi unitar korxonasi rahbariyatining kafolat xatiga binoan Sanobar Yo'ldoshevaga hovlisi evaziga yangi qurilayotgan xonadonlardan 3ta 2 xonali uy ajratish haqida kafolat xati berilgan. Aytish mumkinki, mazkur kafolat xati bo'lajak muammolarning ostonasi bo'ldi. Hokimiyatning o'sha paytdagi rahbarlari va quruvchi tashkilotlarning qing'irliklari ortidan ayolga na uy ajratiladi va na eski xonadon uchun zarar qoplab beriladi. Kompensatsiya pulining to'lanmagani ortidan o'sha paytda ajratilgan 2 sotix yerda turar joy qurilishi ham qolib ketadi. Kollej yotoqxonasidan qo'nib topgan oilaning kunlari yugur-yugurga qoladi. Aybimmi, uyimni, joyimni, yerimni, o'tinimni, hamma dodaraxim, hamma narsam, hovuzlarim ham buzildi, shipirlarimni kam ta'minlangan oilalar olib ketdi, beringlar, 5ta balasi bilan yotibdi dedi, berdim. Keyingi jarayonlarda masala bir emas, bir necha bor sudlarda ko'rib chiqiladi. Afsuski, bulardan jabrlanuvchilarga hech bir naf bo'lmaydi. Birgina misol, yillar davomida qilingan murojaatlardan so'ng erishilgan uy ham quruvchi tomonidan boshqa bir fuqaroga sotib yuborilgan bo'lib chiqadi. Qizig'i, sudda uyni birinchi olgan fuqaroga emas, keyin olgan fuqaro foydasiga qaror chiqariladi. Men 2015-yil 28-noyabr kuni ana shu Shuhrat Yusupov o'zi olib kelib, kalit berib 8-11 xonani berib, dalolatnoma yozib, mana sizga uy deb topshirdi. 2016-yil yanvardan kelib yashaganman. 19-yil, 3-yilda tayyor bo'lgan 5-iyuldan meni sudga chaqira boshladi. Meni qo'ymadi bu Jamshid Fozilov. Borgani qo'ymadi. 8-ga ham bormadi, 15-ga ham bormadim. 22-yil kuni Xoliq Zoqitov nomiga hech qayerdan, buyoqdan ham tekshirmay, buyoqdan tekshirmay o'tkazib qo'ygan ekan. Biroz avval mazkur video jamoatchilik o'rtasida qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Sabri tugagan jabrdiydalarning uyini saqlab qolish yo'lidagi urinishlari ortidan o'z vazifasini bajarayotgan xodimlar o'rtasida yuzaga kelgan tortishuv fikrlarni ham ikkiga ajratdi. Afsuski, bu jarayonda aslida vaziyatni shunga qadar yetib kelishiga olib kelgan omillar qolib, so'nggi jarayonlar muhokamalar markazida bo'ldi. Ushbu ijro hujjati majburiy ijro byurosining Qarshi shahar bo'limi ishirituviga 2020-yil 20 avgust kuni kelib tushgan. Kelib tushgan kuning o'zida jirosh yuritish to'g'risida qaror qabul qilingan hamda taraflarga ma'lum qilingan. Ushbu ish doirasida qarzdor Yo'ldoshevadan tushuntirish xatlari olingan va bir necha marotaba ogohlantirilgan. 2021-yilning 17-iyun kuni, shuningdek 25-iyun kunlari majburiy ijro harakatlari tayinlangan, ammo qarzdorlar uyda bo'lmaganligi sababli ijro harakatlari keyinga qoldirilgan. Ijro harakatlari davomida qarzdorlarga hech qanday ruhiy va jismoniy kuch ishlatilgani yo'q. Kelgusida Yo'ldoshev sudga murojaat qilib, sud tomonidan uni arizasi qanoatlantirilib, xonadon unga tegishli ekanligi belgilab berilsa, yana xuddi shu tartibda majburiy ijro harakatlari amalga oshiriladi. Sud qarori ijrosini ta'minlash va bu jarayonda jamoat tartibini saqlashga mas'ul ichki ishlar xodimlarining xatti-harakatlaridagi qonun buzilishlar tabiiyki tegishli tartibda o'rganib chiqiladi. Biroq bu ko'chada qolayotgan oilaga foyda bermasligi aniq. Binobarin, muammo faqat bu ham emas. Oilaga berilgan va'dalar bajariladimi? Ularning yillar davomida buzib kelinayotgan qonuniy huquq va manfaatlari himoyalanadimi? Bu esa jiddiy muammo.